Siz buni bilasizmi? Menderman Jaloliddin serialining bosh rol qahramoni Emre Kivilchim asli aktyor emas. Uning asli kasbi kimyo muhandisi. Mehnatni muhofaza qilish mutaxassisligi bo'yicha magistraturani ham tamomlagan. Lekin aktyorlikka qiziqa boshlaganidan keyin muhandislik faoliyatini to'xtatgan. Hozirgi kunda o'zbek seriallar orasida eng yuqori byudjetli tarixiy serialda bosh qahramon obrazini gavdalantirmoqda. Sizningcha aktyor bo'lish universitetda aktyorlik yo'nalishida ta'lim olish shartmi yoki mahoratning o'zi yetarlimi? Javobingizni izohlarda kutib qolamiz. Menderman Jaloliddin serialining yangi mavsumini ITV ilovasida tomosha qiling.